Assalomu alaykum kanalımızın hörmətli abunəçiləri. Bugünkü köçməz mülkümüz Xuda xalasa. Domumuzun əldində ekstrendi balinsa. Arka tomonini o'tsak, arka tomonda Shavat kanalımız var, əziz yurtdaşlar. Birinci qavatda 63 kvadratlı 2 xonani 3 xona qilib o'tilgan podvalga ega kvartiramizni sizlarga danışdırıb o'tsak. Xo'jalikka nov kerak bo'lsa, hamma narsa shu yerda turibdi ekan, aziz yurtdoshlar. Remontlar ham европейский stilda o'tilgan remontlarimiz. Har bir narsasi a'lo darajada. Kirgandan prixoshkamiz, umonliklar hamma narsa shu yerda turibdi. Bellarimiz to'pli pol ekan. Yurtdoshimizning bellarimiz to'pli pol. Portret hamma narsa bor. Bu yanimizda bir xonasi. Lyustralarimizga qaranglar. Hamma narsasi ajoyib. Konditsionerlarimiz, hamma narsamiz bor. Yurtdoshimizning divonni mebel bilan chiroyli qilib zo'tib, ajoyib qilib qo'ydilar, aziz yurtdoshlar. Shu joyni olganlari shu podarkalar ham boyna. Bu nima kerak bo'lsa, pilisos dislami, hamma narsasi shu joyida aytib turibman-ku. Xo'jalikka nima kerak bo'lsa, hamma narsa bor. Bu yanimizda yana ayollarimiz uchun oshxonamiz. Lyustralarimiz ham ajoyib narxli, qimmat narxli ajoyib lyustralar qo'yilgan. Двухконтурный katolimiz ham turibdi bu yerda. Ayrim yerlarimiz to'pli pol, ayrim yerlarimizda registrlar o'rnatilgan. Aziz yurtdoshlar, mebellarimiz ham chiroyli mebellardan yurtdoshlar. Shunday narsalardan qo'yilgan европейский stil. Yana kelarsak, televizor, xolodilnik hamma narsa bor. Rozetka, ko'chatlarni ham ko'ringlar. Ko'chatlarga ham e'tibor etamiz. Aziz yurtdoshlar. Bu yanimizda spalnimiz. Spalnimizni ko'rib turganlaringizdek, spalnilarimiz ham ajoyib, televizor, hamma narsa bor, parda, lyustralarimiz ham shu yerga qo'yilib turibdi. Shunday bir chiroyli qilib o'tilgan joyimiz endi bu. Bu joyimiz ham endi doğrusu ustalar ham biroz pul olgandir и shu joyimiz ham ketgan rasxodlar ham biroz bo'lgandir, aziz do'stlar. Bu yanimizda sanuzel hojatxonamiz. Ko'rib turganingizdek, sanuzel hojatxonamiz ham ajoyibgina. Royson, nala, Aristollar, strani mashinalar ham hamma narsa bor. Bu yerimizda yana shunday narsalar ham qo'yilgan. Ajoyibgina. Aziz yurtdoshlar, bu yerlarimiz to'pli pol ekan. Bu yanimiz ham kirgandan to'pli pol. Hamma narsasi bor bu yerlarimizda. Endi podvalni kelaversak, podvalga tushamiz. Aziz yurtdoshlar. Podval. Podvali qo'shimcha bu. Podyezddan kiraverasizlar. Podyezddan kirgandan eshigimiz bo'ladi. Mabodo eshikdan kirsangizlar ham bo'ladi. So'ng bu yoqdan tushsangizlar ham bo'ladi yana. Shunday bir ajoyib 60 kvadratli. Yanimizda yana bir xonasi bor. Bellarimiz to'pli pol, hamma yerlarimiz to'pli pol bo'lgan. Bu yanimizda yana birsi. Birimiz podval qismimiz, podvalimiz ham ko'rib turganlaringizdek, potolokka qo'llarimiz deymaydi, yana bo'kchisak ham deymaydi, baland podvali. Aziz yurtdoshlar, shunday laminatdan, chiroylaridan, narxi qimmatlaridan qistirilgan. Kanalımızın hörmətli abunəçilər, lokasiyasını ham gördünüzlər, hamma yerlarini, joyimizdan hamma narsasini gördünüzlər. Narxi ekranda yozib turadi. Birinchi qavatda yurtdoshlar, bemalol telefonlaringizni kutib qolamiz. Shu joyimizga like, podpisatsiya so'rab qolamiz. Shu joyni o'tganlarni, ustalarni, shu joyni ustalar o'tgan qo'llar dard ko'rmasin. Shunday bir joyni chiroyli qilib o'tib turaylar. Mebellar ham, hamma narsasi, jihozlar ham, hamma narsasi sifatli narsalardan qo'yilgan. Yurtdoshlar, telefonlaringizni kutib qolamiz. Like, podpisatsiya so'rab qolamiz shu joyimizga.